manavi yurak tushmagur bor-ku, juda ham qo'rqoq bo'lar ekan. Uni aldash kerak. Hayotda har qanday muammoga duch kelganingda ham unga shunday deish kerak-da, chiqsi yo'q akasi, hammasi yaxshi, hammasi yaxshi. Shu bilan muammo hal bo'lar ekanmi? Yo'q, lekin bardoshliroq bo'lishga kuch topadi. У меня нет папы. Так не бывает. Папу всех должны. А вот у него все. Avvalam bir assalomu alaykum. Toshkentdan mana shunaqa savollarga umuman javob bergim kelmaydi, lekin haddan ziyod ko'payib ketgandan keyin javob berishga majbur bo'laman. Birinchidan, men ularni san'atlarini juda ham hurmat qilaman, o'zlarini ham oldindan hurmat qilganman. Ikkinchidan, bu Alloh buyurgan taqdir. Alloh taqdirimizga nima buyurgan bo'lsa, shu bo'ladi va biz taqdirimizdan faqatgina rozi bo'lib, xursand bo'lib yashashimiz kerak. Uchinchidan, men hech kim oilasini buzmaganman. Biza turmush qurishimizdan 2 yil oldin bular ajrashib bo'lishgan bo'lgan va ular boshqa insonga turmushga chiqib, baxtli yashayaptilar, yashayotgan bo'lganlar, hozir ham baxtli yashayaptilar. Bular ajrashib turmush qurganlardan keyin 2 yildan keyin men bularga turmushga chiqqanman. Shuning uchun bunaqa gaplarni gapirib, birovni oilasiga aralashib, ikkita oilani o'rtasiga fitna tushirish bu juda ham yomon. Shuning uchun o'zingizlar hayotingizni chiroyliroq qilib yashashga harakat qiling.